Hangiler? Ha soğuktu. Kim bu? İndir gelin. Ya niye acıdın ki? Ne böyle yapıyorsun? Selamünaleyküm. Mana biz syomka edamiz hozir. Bitta o'zim syomka qolma. Zo'r odamda. Men istiqlol. Ina! Men istiqlol sanariga keldim. Birinchi qo'l chiqadi, nido chiqadi ki. O'ldirdi. Salom, salom. Kelin salom. Eşey. Mahli bo'ling. Mahli bo'ling. Endi mamukala. Bu serialda tarbiya ahamiyatlarini aytib o'tadigan bo'lsa, bu har birta oilaga tegishli. Ya'ni bu yerda faqat dori haqida emas. Har birta oilada bo'lgan muammolar, har birta bo'lgan mas'ul Yog'ar tutmay meni qalbimni bilmay mayli yog'ir yog'ar ver sevgilimdan xabar olib kel mayli yog'ir yog'ar ver Sevgilimdan xabar olib kel Yomg'ir aykisi menga Menga Nega xayolim faqat unda Nega o'ylayman faqat uni Meni yolg'iz yolg'iz sevgimni Ketdikin qarapa? Ya, assalomu alaykum. Yaxshi kelibsiz. Nima qilyapsiz? Ovqatni. Qanaqa ovqat? Ovqatni bugun men qilaman. Bolalar qani? Kim bor? Ketdik mina. Mana qiz. O'g'illar birin-ketligi bilan. Ha? Ha? Qarab tursanmi? O, professor Xo'sh, sizga o'xshat. Qani, bizni oldimizdan bir o'xshab ketishamiz. Qani kirinchi. Qanaqa ish bo'lishi mumkin? Kiryamiz. Qani, qo'ychasiz, kelib qo'yaman. Qahva qilasan. Stop. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, barcha-barchangizga Ramazon oyi muborak bo'lsin deymiz. Tojiklarda aytadi, dilbayor dastbakor. Qalbing Allohda bo'lsin, qo'ling ishda bo'lsin deydi. Mustaqil qalbimizda Alloh, qo'limizda qo'limiz ishda bo'lib, yuragimizda hamisha iloqlik tarovatlari turib tursa, xudo xolasi hammasi yaxshi bo'ladi. Ayyom muborak bo'lsin. Tabriklab qo'ying. Barchalaringni endi Ramazon bilan tabriklayman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Hammalarga Xudo ham sabr bersin. Rahmat. Jannat eshiklarini ochib beryapsizmi? Qayerga ketyapsiz? Ona. Pastda. Aha, da-da-da-da-da-da. Da-da-da-da yana. Da-da-da. Sevinim, sevinim, sevinim. Shoshma. Men o'g'lingizman, tanidingizmi? Onasiman. Boburman. Bobur. Men gapiraman, gapirmayman. Men Boburman. Qanday ism, motor etasiz?